Yo'q, hammaga negalar sizlar bilan men Hacker va sizlar Hacker Counter kanalidasizlar. Bugungi videoda biz Rosomaxa bo'lamiz. Kim ko'rgan bo'lsa, mening avvalgi kinom ham bor edi. U kinoda men Thor bo'ldim degan video edi. Kim ko'rdi, o'shani kommentga yozsin. Va men bugun Rosomaxa bo'laman. Yaxshi bo'ladi bu. Yaddani. Баг bo'ldimi nima? Qani yuguraylikchi. What the fuck? What the shit? Qaranglar. Yo'q, bobomurod. Zo'r-ku. Mazza qilyapman. What the fuck is this? What the fuck? Kim bo'ldi endi bunga? O'lla. Sizlarga maslahatim, mana iPhone 17 olinglar. Qani. Alo, kim? O. Assalomu alaykum, Temur odam, yaxshimisiz? Yaxshisizmi? Ha, yaxshi. O'zingchi, yaxshimisan? Ha, yaxshi, yaxshi, yaxshi. Senga bitta ishim bor edi, bu yoqqa kel. Kel. Xo'p, xo'p, xo'p. Janob, xo'p, hozir kelaman. Xo'sh, mana eshitdingizlar, Temur odam bizni chaqirib qoldilar. Men xo'p dedim va endi borishga majbur biza. Ha, bitta narsani aytib qo'yay, skin albatta yo'q. Bu videoda skin yo'q bo'lar ekan. Xo'p, mayli, boramiz. Mana bu taraflarga bo'lishi kerak. Ha, mana kelib qolaydi. Yo'q, assalomu alaykum janob Stark. Va alaykum assalom. Xo'sh, meni senga ishim bor edi. Qanaqa? Xullas, meni senga ishim, sen bizga hujum qilganda yovuz o'rinchoq odamni yo'q qilishing kerak bo'ladi. Yovuz? Ha, yovuz. Uni sen yo'q qilishing qiyin bo'ladi. Uni ismi Peter Parker. U eshitaveraman, gapiravering. U temir kostyumdan iborat. U mening shogirdim edi. Hozir esa temir kostyumi bor. U menga shogirdlikdan ketdi. Aytavering. Uni shu uchun u bilan sen jang qilasan, tushundingmi? Tushundim. Yaxshi bo'lmasam, men senga telefoningga uning manzilini tashlab beraman. Xo'p, Tony, janob Stark. Xo'sh, hozir bolalar biz menga Tony Stark tashlayaptilar. Ha, tashladingizmi? Ha, tashlay dedi. Qarab tur. Vau, nima bu kiyimizmi? Ha, ha, ushlaylik uni. Jing! Oh, rahmat. Janob Stark tushdi. Rahmat. Xo'sh, men senga omad tilayman. Hop, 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 rahmat. Ana u yerga qara. Ana bu yerda daraxt bor. Yo'q, o'sha tomonga bor. Xo'pmi? Xo'p, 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 janob Stark. Men senga qarsak cholyapman. Xo'sh, bo'ldi. Ketavergin. Tushundingmi? Xo'p, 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 janob Stark. Xo'sh, biz ketdik. Janob Stark ketaver dedilar. Ana u tarafga dedilar. Mana shu yerlarga bo'lishga. Xo'sh, mana bolalar, men keldim. Buni o'rgimchak odam deyaptilar, lekin bu o'rgimchak odam emas-ku. Ha, mayli, jang qilamiz. Mana senga, mana senga qilich bor ekan. Yaxshi, mayli, menga farqi yo'q. Chetroqdan to'laydi. Hamma qilaman. Voy, hayvonman. Uydan. Yomon ekan bu. Mana senga. Mana senga, mana senga, mana, mana. Ana senga, ana senga, ana senga. Ma. Ma. Ma, Toni. Sen aytolami, Toni? Men seni yo'q qilaman. Hali ko'ramiz. Ah, zaharlayapti. Zaharlamabdi o'zim jonim bu. Ah, regeneratsiya. Opa. Flashim. Ah. Qiyin bo'lyapti. Yaxshi, mayli, men baribir chan qilaman. Mana senga, mana senga, mana, mana, mana. Ana senga. Toni, seni aytyapti, men seni yo'q qilaman. Lekin sen o'lguncha odam emassan, Peter Parker emassan, men seni bilaman. Sen Taskmastersan. U ham kuchli jangchi. Ay, regeneratsiya ishga tushish. O'lmayman. Regeneratsiyam. Qoch, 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 qoch. Regeneratsiya. Ishga solganman. Regeneratsiyani. Regeneratsiyam ishlab ketsin. Jonim to'l. Ovqat yesam to'ladida jonim. Voy, menga ovqat paydo bo'lib qoldimi? Hozir men buni shartta yo'llaman. Tez ketyapti. Generatsiyam ishlayapti-da. Yo'q, hozircha lekin jonim ko'rinyapti. Yo'q, regeneratsiya. To'lsin jonim. Yaxshi. Regeneratsiya. Regeneratsiya bu. Qo'rmaslik kerak-ku. Qornim och bo'lib qolyapti-da. Yaxshi ketyapti. Toni Starkni oldiga borib keldim. Toni Stark menga bu ovqatni berdi. O'zim Toni Stark. Jonim. Sekin to'lyapti. Mayli. Kutamiz. Jonim to'lgancha videoni qo'yganman. Bolalar, men nihoyat mening jonim to'ldi. Endi men u bilan kurashaman. Taskmaster, bu yoqqa kel. Ajaling yetib keldi, Taskmaster. Mana senga, mana senga, mana senga. Ma, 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 ma. Come on. G'alati ekaning. Voh, kelmayaptimi? Oldimga kelyapti, qochib qol. Ovqat ye. Mana senga. Taskmaster. Sen kimsan? Men seni yo'q qilaman. Mana senga, mana senga, mana senga, mana senga, mana, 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 mana. Yo'q bo'lasan, Taskmaster. Sanmisan o'sha Taskmaster? Sensan. Sensan Taskmaster. Chunki Taskmastersan. Voh, Dani Olo. Mana senga, mana senga. Voy. Taskmaster, eshityapmi? Obunachilar menga ishonadi, men albatta yutaman, obunachilar aniq menga ishonadi. To'g'rimi, obunachilar? Mana senga. Mana sen. Mana. Mana. Mana nihoyat yo'q qildim Taskmaster. Voy. Do'stlar, ishoninglar, yomon charchadim. Challenge complete. What the fuck? Kiyimi, qilichi narsalar oldi berdi. What the fuck? Shuncha narsa. Aytsam bor, xarid. Qanaqa urush ekan bu? Scratch. What the fuck? Olovlik kiyimini ham ko'raymi? Yaxshi. Lekin baribir menga o'zimni kiyimim yarashadi. O'zimni kiyimimni kiyib olaman. What's temir blok chiqdi. Endi Tony Starkni oldiga boraman. Stark qayerga ketdilar? Oq yo'l tilayman dedilar-ku, qalsakam solib qo'yaman dedilar. Men endi Taskmaster qilich bilan Tonyni oldiga boraman. Ha, Tony qayerdalar? Avvalgi. What the fuck? Bro, Tony yo'qlar. Qayerga ketib qoldilar? Hozir ko'rib chiqaylikchi. Sal qotyaptimi o'yin? Taskmasterni ko'tara olmadim ancha o'yinni. FPS'ni 9 5 7 9 6 6 5 pas qotyapti. Pas bo'lib ketdi. Xo'sh, bugungi videomiz shundan iborat bo'ldi. Men Tonyni topolmadim. Topishga harakat qilib ko'raman. Sizlar bilan Hacker bo'ldi. Kanalga obuna bo'lib, like bosinglar. Xayr.